Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, Toshkent telekanalining qadrli muxlislari. Bugun ham Taskin teleloyihasi ijodkorlari sizni o'ylantirayotgan, qiynayotgan masala va muammolar yuzasidan sizga bepul psixologik yordam, maslahat, ko'mak berishni sizga maslakdosh u Taskin bo'lishni maqsad qilib jonli efirga kirishdilar. Bugun malakali psixolog mutaxassis Hurriyat Rahmatullayevadan sizga aniq az qotadigan maslahat larga ega bo'lish uchun sizdan shunchaki ekraningizda ko'rinib turgan telefon raqami, aniqrog'i 71 kodi bilan 244-0141 raqamiga qo'ng'iroq qilib, biz bilan jonli efirda bog'lanish talab etiladi xolos. Shuningdek, bizni efirimizni onlayn tartibda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin bo'ladi. Assalomu alaykum, Hurriyat opa, sizni studiyamizda xush ko'rdik. Va alaykum assalom, assalomu alaykum. Bizni dasturimizda ilk ishtirokingiz bu. Albatta sizni yurtdoshlarimiz malakali psixolog sifatida yaxshi tanishadi. Aytingchi, bugungi kunda hamyurtlarimiz tomonidan ko'plab ko'proq qaysi yo'nalishdagi muammolar, masalalar yuzasidan sizga ayni faoliyatingizda murojaatlar bo'lmoqda? Asosan oilaviy munosabatlar va ota-ona va farzand o'rtasidagi munosabatlar, tarbiya psixologiyasiga bog'liq bo'lgan mavzularda ishlayman. Insonlikka yordam berishga harakat qilaman. Ayni shu mavzularda o'ylaymanki, ko'proq savollar beriladi. Tushunarli. Ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham albatta bizga savol, takliflar yurtdoshlarimiz tomonidan muntazam ravishda yuboriladi. Ulardan aynan faoliyatingizga doirini hozir o'qib eshittirsam. Bir ona murojaati: farzandim gadjetlarga mukkasidan ketgan, ammo keskin cheklashlar salbiy oqibat keltirib chiqaryapti. O'zi bolaga gadjet berishda vaqt limiti bormi, deya savol yo'llanmoqda. Juda ham dolzarb savoli. Bugungi kunda juda ko'p, ya'ni butun avlod, bolalarimiz hammasi yoshidan qat'iy nazar, yoshi yozilmagan ekanmi? Yo'q, yoshini keltirmaganlar ham. Yoshidan qat'iy nazar, ayni zamonaviy texnologiyalarga, telefonlarga, planshetlarga o'rganib qolish juda kuchli. Nega? Chunki bugungi kundagi ota-onalarda bu bugungi kundagi ota-onalarni bolaligida bu gadjetlar bo'lmagan. Shu uchun bu texnikani, bu texnologiyani bolalarni nerv tizimiga qanday ta'sir qilishini ota-onalar hattoki uni anglab ham yetmagan edi. Shu uchun ayniqsa erta yoshda, erta bolalik davrida qo'liga telefon, planshet tushib qolgan bolalarda o'rganish, miyada o'rganish juda kuchli ravishda bo'lib qolyapti. Agar maktab davrini oladigan bo'lsak, u yerda ham albatta o'smir yoshda bolalar muloqot sifatida o'sha telefonlardan foydalanishyapti, o'yin kulgu uchun foydalanishyapti. Natijada virtual dunyo ularga doimiy ma'lumot oqimini berib turyapti. Ularga juda qiziqarli bir dunyoni taqdim etyaptiki, real hayotdan virtual hayot qiziqarliroq bo'lib qolyapti ularga. Albatta, bu vaziyatda biz qat'iy cheklovlar qo'yishdan avval, eng avvalo, mana shu o'rganishlik bo'lmasligini imkon darajasida, ya'ni oldini olishimiz kerak. Agarda bu vaziyat kelib chiqqan bo'lsa va nima qilishim kerak degan savol bo'ladigan bo'lsa, imkon darajasida bolani kun tartibini shunaqa rejalashtirish kerakki, bolani o'sha telefonlarga vaqti kamroq qolishi kerak. Ya'ni o'qish, rivojlanish va o'zining qiziqishlari asosida mashg'ulotlar, kerak bo'lsa uy ishlariga ham albatta bolalarni biz yo'naltirishimiz kerak. Negadir bugungi ota-onalar ko'proq o'qisin bolam va dam olsin, bolam charchayapti degan avaylashlar ko'p. Natijada bolani bo'sh vaqti ko'p bo'lganidan keyin bo'sh vaqti o'sha telefonlar bilan o'tyapti. Yo'q, unaqa bo'lishi kerak emas. O'qish, bir oz dam olishga vaqt, sport albatta o'zini qiziqishlari asosida o'tishi keraklar va telefonga ma'lum vaqt albatta cheklangan. Bu narsani biz cheklamaydigan bo'lsak, bolani o'zini irodasi unga yetmaydi. Tushunarli. Masalan, yosh negizida oladigan bo'lsak, deylik, o'zi umuman bir kunda qancha vaqtni gadjetlarga sarflasa bo'ladi? Endi qarang, 3 yoshgacha
umuma imkon darajasida telefon berish kerak emas. Bizda qanday 1 yoshli bolani qo'lida ham telefon, 3 yoshli bolani qo'lida ham telefon. Ya'ni telefondan enaga sifatida biz foydalanishimiz kerak emas. Onalar mana shu erta bolalik davrida farzandlari bilan o'zlari, buvijonlar, ota, dodalar vaqt o'tkazish kerak. Bu juda muhim narsa. Keyinchalik esa bola baribir bog'chaga boradi, to'g'rimi? O'zini qiziqishlari boshlanadi. Va 4 yoshdan keyin ta'lim uchun, rivojlanish uchun ma'lum bir foydali ilovalar, kerakli zaruriy dasturlar, multfilmlar bo'lishi mumkin. Ana ularni, ya'ni kontent, o'sha gadjetlardan kelayotgan kontentni biz tanlab, filtrlab bolaga taqdim etamiz. Shunchaki bolani qo'liga telefon yoki gadjet berib, biz xohlagan narsasini ko'rishga sharoit yaratishimiz kerak emas. Nega? Chunki sifatsiz kontent internetda juda ham ko'p. Tushunarli. Ayrim multfilmlarni misol tariqasida meni ham farzandlarim bor. Meni ham farzandlarim ko'rgan o'sha ayrim multfilmlarni bugungi kunda ayrim psixologlar tomonidan ko'rish tavsiya etilmaydi degan bir mazmundagi fikrlarni ham eshityapmiz. O'zi multfilmlarni qandaylarini ko'rish mumkin kuya, qandaylari chindan tavsiya etilmaydi. Oddiy misol bilasiz, o'sha Masha va ayiq misolida oladigan bo'lsak. To'g'ri. Juda qisqa kadrlar berilgan. Masha va ayiq multfilmida qisqa kadrlar va bugungi bolalarimizni o'zi shundoq ham zamon rivojlanishi bilan xohlagan narsalari bir uzumda muhayyo bo'lishi bilan sabr, iroda, stressga bardoshlilik shakllanishi bizni davrimizga nisbatan bir muncha qiyinlashgan. Ya'ni bizni davrimizda kutish kerak bo'lgan bo'lsa, sabr qilish kerak bo'lgan bo'lsa, chunki deylik avtobuslarda yurganmiz, sevgan multfilmlarimizni kechki payt dasturda ko'rishimiz kerak bo'lgan. Ya'ni biz bilar edik, kuni bo'yi biz kutamiz, sabr qilamiz. Bugungi kunda esa hamma media platformalarda xohlagan narsasini bola qo'yib bemalol ko'radi, yoki istagan narsalarini ham ota-onalar bir zumda hayo qilishga harakat qiladi. Ya'ni bu narsalar bolada giperaktivlik, konsentratsiya sindromi, konsentratsiya tanqisligini keltirib chiqaradi va o'sha sabr rivojlanishga imkoniyat bermaydi. A buni ustiga biz yana o'sha qisqa kadrli multfilmlarni bolalarimizga tatbiq etsak, bu narsa ota-onalar, ya'ni ma'lumotga ega bo'lmagan ota-onalar bilmasligi mumkin, lekin bu bolani to'g'ridan-to'g'ri asab tizimiga, miyasiga ta'sir qiladi. Bola asabiylashadi, tajang bo'ladi, biz uni injiqlanyapti deb urushishni boshlaymiz, tarbiya qila olmayapmiz deymiz, oilada muammolar kelib chiqadi. Lekin aslida mana shu bolani miyasiga kelayotgan ma'lumot, qabul qilinayotgan sifatsiz ma'lumot anchagina zarar berib qo'yishi mumkin. Shu uchun internet tarmoqlarida, keyin bizni o'zimizni milliy televideniyada ham hozir sifatli multfilmlar bor, men bu narsadan xabarim bor va internetda deylik YouTube'da hissiy emotsional intellektni rivojlantiradigan multfilmlar bor. Mana ularni biz bemalol bolalarga taqdim etishimiz mumkin va bola ko'rayotgan narsani doim biz ham bir ko'zimiz bilan kuzatib, ya'ni qanday ayni hozir qanday ma'lumot oqimi bolamga qaratilgan, doim kuzatuvchanligimiz yaxshi, yuqori darajada bo'lishi kerak. Afsuski ayrim hollarda bolani qo'liga shundoqqina telefonni tutqazib qo'yamiz, o'zimizni ishlarimiz bilan band bo'lib qolamiz. Chindan, agar e'tiborni yo'qotmasak, bir deganda bila olamiz, farzandimiz nima qilyapti, nimani ko'ryapti, qaysi ma'lumotni olyapti. Bu fikringizga 100% qo'shilaman. Endi bundan biroz avval siz iroda xususida ham gapirdingiz. Farzandlarimizda umuman irodani shakllantirish, kuchaytirish, psixologik immunitet deyiliga, uni shakllantirish uchun qanday tavsiyalar bera olasiz ota-onalarga? Juda ham chiroyli savol, chunki iroda bizani hayotimizni sifatli yashab o'tishga, chiroyli natijalarga erishishga va hayotni baland pastliklarini chiroyli yashab o'tish uchun mumkin bo'lgan bir jihat. Demakki, iroda har bir insonga kerak bir xususiyat ekan. Agar bolalarimizda vaqtida bu narsani shakllantirmaydigan bo'lsak, hayotda o'sha qiyinchiliklarga duch kelganida qiynalib qoladi. Men o'ylaymanki, hech qaysi ota-ona bu narsani xohlamaydi. Demak, yoshi katta bo'lganda, ulg'aygan davrda, katta hayotda qiyinchiliklarga tayyor bo'lishi uchun biz bolalikdan o'sha irodani, stressga bardoshlilikni trenirovka qilib borishimiz kerak, ya'ni mashq qildirib borishimiz kerak. Nima demoqchiman?
bazı bir vaziyatlarda deylik, bazı bir vaziyatlarda emas doim tartib intizom, ma'lum bir cheklovlar va uni sabablarini tushuntirgan holda albatta bolaga ischil ravishda taqdim etilishi kerak. Ya'ni bola 3 yoshgacha podshoh yoki 5 yoshgacha podshoh deyishadi-yu, lekin 5 yoshgacha bolada xulq patronlari nima mumkin u nima mumkin emas, ularni qanday qilib yoshi katta oila a'zolariga qanday ta'sir nuqtalari bor ekan, bularni barchasini bola his qilib oladi va o'zini erishishni istagan o'sha maqsadlariga eng oson yo'llarni ham biladi. Nega bola yig'lab istaganiga erishadi? Chunki bizning asabimiz chidamaydi va ber, ber, ber deya o'sha narsalarni berishni boshlaymiz. Lekin aslida ma'lum bir vaziyatlarda kutish, ma'lum cheklovlarni qo'yish, doimiy va kam miqdorda yo'q deyish va uni sababini tushuntirish va albatta ma'lum vaziyatlarda o'sha qiyinchilikka o'zini yoshiga va ruhiy psixologik tayyorligiga asoslangan holda tayyorligi asosida demakki o'sha ba'zi bir qiyin vaziyatlarga ham duch kelishiga biz ruxsat berishimiz kerak. Albatta qo'llab-quvvatlaymiz, albatta hissiyotlarini qabul qilamiz, lekin hamma muammolarni u uchun hal qilib berishimiz kerak emas. Mustaqil fikrlash, mustaqil qarorlar qabul qilish, xatolar qilish, xatolardan tajriba olish, bularning barchasi bizni shaxsiy rivojlanishimizni ajralmas bir qismi. Mana shu tajribani yashab o'tishga farzandlarimizga ruxsat berishimiz kerak. Rahmat tavsiyalaringiz uchun. Endi farzandlar mavzusidan biroz chetlashib, ayollar mavzusiga o'tsak. Bugun aktual bir ibora bor, ayollik energiyasi. Siz ushbu bir atamani qanday ta'riflagan bo'lardingiz va o'sha hamma istaydigan energiyaga erishish uchun biror bir texnikalar bormi amaliyotda o'zini oqlagan? Albatta bor. Ayollik energiyasi haqida juda ham ko'p hozir gapiriladi va bu narsaning sababi bor. Chunki biz hozir shunaqa bir davrda yashayapmizki, rivojlangan davrda, evolyutsiya davrida va gender tengligi davrida. Bizga konstitutsiya ham, jamiyat ham rivojlanish, ta'lim olish, ovoz berish, jamiyatda o'zimizni o'rnimizga ega bo'lishga qanday erkaklarga ruxsat berilsa, xuddi shunday ayollarga ham ruxsat beriladi va natijada ayollarimiz ham hozir jamiyatda, kasblarda juda ham faol. Demakki, bu faoliyat ularni maqsadlarga erishish, intiluvchanlik xususiyatlarini juda ham kuchaytirgan holda ayollik energiyasi, nafosat, yengillik, mehr aynı uydagi ishlarga, uydagi oila a'zolariga bog'liq bo'lgan o'sha bir vaqt va energiya ajratishlarini bir muncha orqaga surishiga sabab bo'lyapti. Va bu narsani har bir ishlaydigan, har bir realizatsiya yo'lidagi ayol bu narsani nima haqida gapirayotganini yaxshi tushunadi. Demakki, biz ayollar o'zimizda o'sha ayollik jihatlarini saqlab qolishimiz shart. Chunki bu tabiat qonuni. Bu qonuniyatlarga biz qarshi borishimiz kerak emas. Demakki, ayol albatta jamiyatda o'z o'rniga ega bo'lishi bilan birgalikda bizni eng muhim qiladigan ishlarimizdan biri bu nima? Bu oilada o'sha chiroyli muhit yaratish. Farzandlarimiz uchun, farzandlarimiz rivojlanishi uchun sog'lom hissiy muhit, mehr-oqibatga asoslangan, tushunishga asoslangan, qo'llab-quvvatlashga asoslangan va turmush o'rtog'imizni rivojlanishlari uchun, ishlashlari va dam olishlari uchun, farzandlar bilan vaqt o'tkazishlari uchun chiroyli muhit yaratish. Chunki muhitni yaratish faqat bizning qo'limizdan keladi. Turmush o'rtog'imiz bizni ta'minlab berishlari mumkin, lekin did borasida, intuitsiya borasida nimani nima bilan moslash, qanday taomlar tortish, to'g'rimi oilani menyusini yaratish, bularning barchasi ayol kishi qo'lida bo'lishi kerak. Bu narsa ham farzandlarimiz uchun muhim, chunki oddiy misol, oilada nosog'lom muhit bo'ladigan bo'lsa, bu to'g'ridan-to'g'ri farzandga ta'sir qiladi. Ota-onalar bilan munosabatlar, bolalik travma, uni shaxs sifatida rivojlanishi kerak bo'lsa, tengdoshlari bilan qilayotgan munosabatlariga o'zlashtirishi hamma-hammasiga. Endi turmush o'rtog'imiz uyda doimiy o'zidan norozi bo'lgan yoki hayotdan norozi bo'lgan, doim qovog'i solingan ayol bo'lsa, to'g'rimi, energiyasi past, vibratsiyalari past deymiz-a biz.
Albatta erkak kişi bunda ayoldan ruhlana olmaydi. Çünkü aslida bu narsa ilmiy jihatdan isbotlangan, erkak kişi ayoldan enerji oladı. Ayol kişi ise onu enerji oladıgan o'zini omillari bor. Yani bu o'ziga qarash, bu ilim, bu to'g'ri dam olish, hordiq kerak bo'lsa o'sha qiziqadigan mashg'ulotlari va hokazo. Demakki, biz o'sha ayollik nafosati, ayollik jihatlarini o'zimizda saqlab qolsak, ayollik rolini unutmasak va o'zimizga erkak kişi qilishi kerak bo'lgan ishlarni o'zimizni zimmamizga tortib olmasak, aksincha turmush o'rtog'imizga ishonch bildirsak, ularga motivatsiya bersak, ularni kuchli jihatlarini o'zlariga ko'rsatib tursak, ana o'shanda biz o'zimizda ayollik energiyamizni ham saqlab qolgan bo'lamiz, turmush o'rtog'imiz bundan bizni minnatdor bo'ladilar va hamma o'z rollarida qoladi deb o'ylayman. Afsuski bugun ko'plab holatlarda o'sha rollar, obrazlar almashib qolyapti, ma'lum bir ma'noda. Yoki masalaga ikkinchi tomondan qaraydigan bo'lsak, masalan, jamiyatda agar siz o'z pozitsiyasiga ega ayol kadr bo'lmasangiz, unda tabiiyki natijaga erisha olmaysiz. Bunda qat'iyat, jasorat ma'lum bir ma'noda talab etiladi. Ammo biz ana shu obrazimizni o'zimizda saqlab uyga ham olib boryapmiz-da. Ko'plab hollarda shunday bo'lyapti. O'sha o'rtadagi oltin o'rtalikni saqlash borasida nimalarga ahamiyat qaratish kerak? Ba'zida masalan menda ham shunday bo'ladi. İşte sof adabiy o'zbek tilida so'zlashamiz. Endi ishda jiddiy bo'lamiz, boshqa uyga borganda ham ba'zida hattoki farzandlarimga o'sha odatiy ishda gapiradigan nutqimda so'zlashsam, ular menga qarab ma'lum bir ma'noda qo'rqib ham ketishadi-da. Obrazlarda obrazlarni o'sha manzillarga olib borishdi. Nimalarga ahamiyat qaratishimiz kerak? Ana shu jarayonda bir stop berish uchun. Endi bilasizmi, agar umuman olganda ayol kishiga majbur bo'lganidan yoki qandaydir bir og'ir sharoitlarda ishlash to'g'ri kelmaydi ayolning tabiatiga. Va demakki, sizni maqsadlaringizda, sizni hayot tarzingizda yengillik bo'lsa, sizni hayot tarzingizda shug'ullanayotgan ishingizda zavq va shunchaki mana shu ishdan siz energiya olayotganingiz uchun, foyda keltirayotganingiz uchun, sizga bu narsa yoqimli bo'lgani uchun, majbur bo'lganingiz uchun emas, farzandlaringizni boqish uchun emas, yoki turmush o'rtog'ingiz bajara olmayotgan qo'shtirnoqni ichida qandaydir bir sharoitlarni yaratish uchun emas, balki o'zingiz uchun mana shu hayot tarzingizni shunday ravishda qurishga harakat qilar ekansiz, rollarni o'z joyida bajarish sizga qiyinlik qilmaydi. Nega ayollarga qiyinlik qiladi? Chunki juda ko'p vaziyatlarda biz surunkali charchoq holatda bo'lamiz va bu narsa ongsiz ravishda bizga nega men harakat qilishim kerak degan ishonchni beradi, degan bir tushunchani, xulosani beradi va biz uyda ham o'sha o'zimizni qattiq qo'l deylik, boshqaruvchi yoki qandaydir o'sha rollarimizni, ijtimoiy rollarimizni adashtirib qo'yamiz yoki turmush o'rtog'ini ba'zi ayollar qadrsizlantirishni boshlaydi. Lekin aslida oila bu muqaddas va turmush o'rtog'imiz bizga vafodor bo'lsalar, agar qo'llaridan kelgancha harakat qilayotgan bo'lsalar, u siz istagan darajangizda bo'lmasa, ularni barchasi ayolning qo'lida. Agar biz erkak kishini ruhlantira olsak, ularga ishonch bera olsak, har bir insonni kuchli jihatlari bor. Har bir insonni. Demakki, o'sha kuchli jihatlarni aniqlab, ularga ko'proq fokusni, diqqatni qaratsak, kamchiliklarga emas. Ana o'shanda ular bizni moliyaviy jihatdan hech qanday haligi xavfni his etishimizga ruxsat bermasalar, biz o'zimizni barcha rollarimizni chiroyli ravishda o'shanda bajaramiz, albatta. Rahmat javobingiz uchun. Bizda qo'ng'iroq bor. Yurtdoshlarimizdan biri bilan bog'lanamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sizdan televizordan biroz uzoqroqda turib suhbatni davom ettirishni so'rab qolar edik. Aha. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Rahmat, salomatmisiz? Ismim Feruza, savolim bor edi. Ikkita savolim bor. Birinchisi, 3,5 yosh qizim har bir gaplarini to'liq gapira olmaydi.
Lekin logoped bilan shug'ullanamiz, lekin to'liq gaplari chiqmaydi. Ikkinchi savolim, nima qilsam bo'ladi? Ikkinchi savolim, unaqa qattiq urushmayman farzandimni. Juda ham yaxshi muomalada bo'lishga harakat qilaman. Ammo lekin boshqalarning oldida o'zini fikrini gapirish yoki ovozini chiqarishda juda ham past ovozda gapiradi. Qanaqa maslahat bera olasiz? Men unga umuman urushish ohangida deyarli gapirmayman. Oldimga chaqirib, tushuntirishga harakat qilaman. Ammo lekin boshqalarning oldida negadir ujaladi. Men o'zidan bilmayman. Juda ham past ohangda gapiradi. Maslahatlaringiz uchun oldindan rahmat. Bitta farzand haqida gap ketyapti. To'g'rimi? Ikkita dedilar. Ikkita har xil farzand haqida. Ha, shunaqami? Ikkita savol dedilar. Muharririmiz bitta odam deyapti. Ha, bitta odam. Yaxshi, yaxshi. Tushunarli. Demakki, 3,5 yoshda farzandlari va nutqi kechroq rivojlanyapti degan vaziyatda bunaqa hollarda, demakki, kimdir 2 yoshda, kimdir 3 yoshda, 4 yoshda farzandim nutqi kechikyapti degan hollar bo'ladi va necha yoshda umuman olganda nutq rivojlanishini kechikishi diagnozi qo'yiladi. 3 yoshdan keyin. Demakki, bularni vaziyatida hozir nutq kechikishini birinchi birlamchi alomatlari bor. Va bunday vaziyatda eng birinchi o'rinda biz nevrolog bilan uchrashamiz va farzandni prenatal rivojlanish davridan, tug'ruq jarayonidan, erta rivojlanish perinatal davridan qanday kasalliklar bosib o'tgan, onaning ruhiy holati bularni barchasi o'rganiladi va undan keyingina o'sha yerda ma'lum bir o'ziga xosliklar bo'ladigan bo'lsa, ularni ular bilan ishlanib keyinchalik biz logoped defektolog bilan ishlaymiz. Ya'ni bu yerda agarda logoped defektolog ona bilan gaplashganida, oilaviy muhitdan xabardor bo'lganidan keyin psixologga agarda yo'naltiradigan bo'lsa, bunday holatda albatta psixolog ham qo'shimcha terapiya o'tishi mumkin. Lekin eng avvalo nutq kechikishi bilan nevrolog ishlaydi, keyin esa logoped defektolog ishlaydi. Tushunarli. Endi savolning ikkinchi qismi ham bor edi. Bu juda qiziqarli savol. Demakki, biz juda ham ko'p vaziyatlarda o'ylaymiz, to'g'ridan-to'g'ri bog'liqlik bor deya. Ya'ni men baqirsam, bola mana shunaqa o'ziga ishonchsiz bo'lib qoladi, yoki men sekin gapirsam, bola bemalol ozod gapirishi kerak, o'ziga ishonishi kerak deymiz. Lekin doim ham faqatgina mana shunday to'g'ri bog'liqlikdan tashqari bilvosita bog'liqliklar bor, ya'ni sabab va oqibatlar. Masalan, deylik, ehtimollardan biri, hozir to'liq ma'lumotim yo'q, prenatal davrda ayol kishi kuchli stressga uchragan bo'lishi mumkin. Atrofdagi insonlar bilan, insonlarni qabul qilishda, vaziyatlarni qabul qilishda qiyinchiliklarni yashab o'tgan bo'lishi mumkin. Kimlarnidir ayblagan, kimlardandir xafa bo'lgan va hokazo. Va bu narsalar ham homiladorlik davrimizda rivojlanib kelayotgan farzandni shaxs sifatida va ruhiy rivojlanishiga ta'sir qiladi. 50 yilgina avval mana shu prenatal psixologiya fan sifatida asos solingan, lekin bu 50 yil ichida to'g'ridan-to'g'ri homilani rivojlanish davrida onaning ruhiy holati farzandga va uni kelajagiga ta'sir qilishi shunaqa darajada isbotlanganki, hozir shaxs psixologiyasida ham, oila psixologiyasida, bola psixologiyasida ham ko'pgina sohalarda, hattoki kriminalistikada ham prenatal psixologiyadan foydalanishmoqda. Shu uchun mana bu bir ehtimolim. Balki undan tashqari oilaviy muhitda ba'zi bir muammolar bo'lishi mumkin. Ya'ni bu yerda biz kuzatuvchanligimizni oshirgan holda ko'proq ma'lumot yig'ib, ana undan keyin sabablar bilan ishlashimiz kerak bo'ladi. Va albatta, hozir 3,5 yoshli bola o'zini tengqurlari kabi gapira olmayotgan, o'zini 3,5 yoshda bolani miyasi shiddat bilan rivojlanadi va unda juda ham ko'p fikrlar, juda ko'p jarayonlar. O'sha fikrlarni atrofdagilarga to'liqligicha yetkaza olmayotgani uchun ham bola siqiladi. Balki nutqlari yaxshi bo'lgan, yaxshilangani sari mana bu yopiqlik, past gapirishlar ham sekin-astalik bilan o'tib kelishi ham mumkin. Agarda boshqa sabablar bo'lmasa. Albatta, o'zi umuman barcha ta'sir omillari bir-biriga uzviy bog'liq bo'ladi. Bu bilan mutaxassis baribir ishlagani eng avvalo ma'qul. Rahmat javobingiz uchun. Azizlar, bizda qisqagina reklama. Tanaffusdan so'ng yana suhbatimizda davom etamiz. Toshkent telekanalida qoling.
Azizler, siz Taskin teleloyihasini tomosha qilmoqdasiz va dasturimizni navbatdagi qo'ng'iroq bilan davom ettiramiz. Assalomu alaykum. Siz jonli efirdasiz. Va alaykum assalom. Marhamat, murojaatingizni bildirishingiz mumkin. Xo'p, savolim psixolog xonimga. Demak, bolalarni bir o'smirlik davri bo'ladi, o'tish davri. Bir taxminan 15-16 yoshlar adashmasam. Mana shu davrda bolalarning ichida qanaqadir olov bo'ladimi yoki e'tibor talab bo'lib qoladi, men taxminan mana hozir mulohaza. Gohida o'rtoqlarga qiladigan muomalani ota-onasiga qiladi yoki qanaqadir ota-onasiga sal odob doirasidan tashqariga chiqib bir muomala qiladigan holatlar bo'ladi. Shunda ota-onalar mana shunaqa holatlarda bolasini sal chegaradan chiqqan holatlarda qanaqa bir bolani tarbiyalashda qanaqa yo'l tutishini bir maslahat berasiz. Eng yaxshi ko'rgan mavzularimdan biri o'smirlar. O'smirlar bilan juda ham ko'p ishlaymiz. Chunki haqiqatan ham umuman olganda ilmiy isbotlanganki, 2000-yildan keyin tug'ilgan bolalar undan avval tug'ilgan va yashagan bolalarga nisbatan o'zini hissiyotlarini o'tkirroq his etadi. Chegaralarini biladi. Buni mutlaqo boshqa bolalar avlodi. Endi tasavvur qiling, ular yana o'tish davrida. O'tish davrida fiziologik gormonal, psixologik o'zgarishlar, jarayonlar shiddat bilan, ya'ni bolalik davridan ulg'aygan inson davrida o'tish deb bekorga aytilmaydi. Demak, o'zida bo'layotgan jarayonlarni bolani o'zi ham bu narsani hazm qila olmaydi, ba'zi vaziyatlarda tushunmaydi. Va meni sevimli bir qoidalarim bor. Eng birinchisi bu o'smirlar o'smirlik davrida biz o'sha davrgacha bola bilan qanday munosabat qilganimizni natijasini olishni boshlaymiz. Ya'ni shu vaqtgacha bola bilan ota-ona sen bolasan, men ota-onaman, sen meni aytganimni qilishing kerak degan ma'noda fikrlari eshitilmagan, hissiyotlari qadrsizlantirilgan va hokazo mana shunday holatlar kuzatilgan bo'lsa, o'smirlik yoshida bolani bo'yi ota-onaga yetib, ovozlari do'rillab, soqollari o'sishni boshlaganida endi menga ham mumkin degan ongsiz ravishda bolaga signal kelishni boshlaydi va shu vaqtgacha qarshilik ichida bo'lgan, lekin sizga ko'rsata olmagan qarshiligini mana shu o'smirlik davrida bola ko'rsatishni boshlaydi. Bu birinchi masala. Ikkinchi masala fiziologiya jihatidan bolada kayfiyat o'zgarishlari bo'lib turishi, bu norma darajasida va albatta bola o'sha chegarasini bilmay qolishi, bu endi bo'lib turadi, bu tabiiy hol. Nima qilish kerak tarbiya jarayonida? Albatta o'smir bolani ham biz tarbiya qilishda davom etamiz. Bu hali ham bola va eng asosiysi o'smir yosh davrida biz bolamizga dushmaniga aylanishimiz kerak emas. Va tanbehlarimizni ma'ruza shaklida sen mana shunaqa yomonsan, shunaqa bizani xafa qilyapsan qabilida emas. Bilaman, sen hozir mana shunday davrdasan. Bu hammamiz ham bu davrda bo'lganmiz, lekin hamma narsani chek-chegarasi bor. Tartib, madaniyat, tarbiya, bular barchasi o'zini joyida bo'lishi kerak. Ya'ni xatosini anglashga biz bolaga ruxsat berishimiz kerak. Agar biz uni xatosini qo'limizni to'g'nog'ich qilib o'qitadigan bo'lsak, u xuddi pruzhina singari qarshilik ko'rsatishni boshlaydi. Agar biz unga coach sifatida murojaat qilib, o'zing mamnunmisan o'zingni xulqingdan? Yoki qanday afsuslanyapsanmi yoki yo'qmi? Va bu ma'noda otaga masalan qo'pol munosabat qilinganda ona qo'shilish kerak jarayonga, onaga bo'lsa ota, bir-birini qo'llab-quvvatlagan jarayonda farzandga bosim o'tkazmasdan, lekin bir oz frustratsiya deyiladi, ya'ni talablar qo'yib, to'g'ri savollar bilan yo'naltirgan holda bolaga to'g'ri xulosa chiqarishga va xatolarni qayta takrorlamaslikka ruxsat berish kerak. Agar bu vaziyat chegaradan oshib ketadigan bo'lsa, albatta ma'lum bir cheklovchi jazolar qo'llash ham mumkin, ya'ni farzandni xabardor qilgan holda
Lekin doimo mehr muhabbat borligini ortada bolaga ishonchingiz borligini va siz uni nima bo'lgan taqdirda ham juda ham yaxshi ko'rishingiz va qadrlashingizni bola sezib turishi kerak. Rahmat tavsiyalaringiz uchun. Bizni yana bir qo'ng'iroq egasi kutmoqdalar. Ular bilan ham bog'lanamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xayrli kech. Va alaykum assalom. Sizga ham marhamat, savolingizni bildirsangiz. Savolim to'g'ri edilar. Uzr, anaqa 9 yoshli qizim bor, katta farzandim. 9 yoshda u hozirda qanday deb tushuntira olsam ekan. Xarakterida o'zgarishlar bo'lyapti. Tez-tez kayfiyatlari buziladi, kayfiyat tushib turadi, keyin yana 1 soat, 2 soatdan keyin yaxshi bo'lib qoladi. O'zgarib qoladi i odatda yolg'on gapirishni ham gapirib turibdi-da. Shuni men qanday qilsam qattiq qo'llik bilan ushmaslikka harakat qilib, nima deydi? Uni ko'nglini og'ritib qo'ymay to'g'ri yo'l topishni bilmayapman to'g'risi hozir. 9 yoshda ruhiyat va kayfiyat o'zgarishi kuzatilyapti deyilyapti va bu narsani men faqat mana hozir savol egasidan emas, juda ko'p onalardan eshitaman. 9 yoshda ham, 10 yoshda ham o'sha o'tish davrining alomatlari sezilyapti hozir. Ilmiy tilda eskalatsiya deyiladi, ya'ni o'smirlik davrini erta yosharishi, to'g'rimi? Demak, nima qilish kerak bunaqa sharoitda? Biz o'sha kayfiyatni o'zgarishini yoki negativ hissiyotlarni asl sababini bilishimiz kerak. Balki bu qiz telefonda ko'p o'tirishi mumkin va bu narsa asab tizimiga zo'r qish berib, u keyin mana shunaqa holda buni ifoda etishi mumkin. Balki uydagi oila a'zolariga, yaqinlariga ma'lum bir fikrlarni yetkaza olmayotgan bo'lishi mumkin. Balki qandaydir bosim ko'rayotgan bo'lishi mumkin. Endi yolg'on gapirishini sababi. Bola yolg'onni nega gapiradi? O'zini istagan o'sha maqsadlariga erishishni eng oson, eng yengil yo'li sifatida yolg'onni tanlaydi. Demakki, boshqa yo'l bilan yoki siz eshitmayapsiz, yoki sizdan qo'rqayapti bola, mana shunaqa bo'lishi mumkin. Demakki, biz eng avvalo kuzatuvchanligimizni oshirgan holda o'zimizni bolaga munosabatimizda qanday kamchiliklar borligini aniqlashimiz kerak. Siz o'ta qattiq qo'lmisiz yoki siz bolani eshita olmayapsizmi? Yoki unda haqiqatan ham telefonlarga bog'liq, ya'ni muammo bor yoki o'sha kun tartibi cheklovlar qo'yilmagan, qanday muammo? Mana shu narsani aniqlashga harakat qiling va o'sha sabab bilan ishlang. Va oddiy yengil usul mana sizga natija beradigan instrument berishga harakat qilaman. 3ta asosiy qoida kiritishga harakat qiling. Ya'ni mana shu hafta davomida, deylik shanba yakshanba kuni keyingi haftani siz rejalayapsiz. Keyingi hafta ichida sen oldingda 3ta asosiy talab qo'yaman. Yolg'on gapirmaysan. Harakat qilasan atrofdagi insonlarni xafa qilmaslikka, qo'pol gapirmaslikka va yana deylik uylar bo'yicha yoki o'qishi bo'yicha qandaydir talab. Va mana shu har kun davomida, dushanba kuni, kun yakunida biz kunni yakunlaymiz. Qanday? O'xshadimi, o'xshamadimi? Seshanba kuni xuddi shunday va haftani boshida kelishib olinadi. Agar hafta davomida bola harakat qilsa, albatta hafta oxirida uni rag'batlantiramiz. Va shunday yo'l bilan bolada shakllangan xulq patronlarini o'rniga konstruktiv yangi xulq patronlarini shakllantirishga harakat qilamiz. Bu menimcha juda ham samara beradigan instrument. Bu harakat qildim amaliy instrument berishga qo'ldan kelgancha, lekin albatta sabablarini kuzatishga harakat qiling. Doim sabablar bilan ishlashimiz kerak. Rahmat tavsiyalaringiz uchun. Bizda yana bir qo'ng'iroq bor. Qurayliqchi ularni ayni qaysi masaladagi bir muammo qiziqtirayotgan ekan. Bog'lanamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Uzr bezovta qildim. Mani bitta savolim bor edi opaga, psixolog opaga. Mani o'g'lim hozirda 3.5 yoshda. Juda ham qaysar. Bitta o'zini aytganini qildirmoqchi bo'lsa yotib olib yo yig'laydi yoki qaysarlik qiladi. Hattoki ovqatini ham yemayapti-da oxirgi paytlar. Bundan tashqari men 1.5 yoshligidan boshlab qo'liga telefon berib qo'ydim, qani olaman. 3 yoshgacha berdim-da telefonni.
Lekin hozirga kelib bizga ingliz tilida murojaat qiladi. Adasini ham, mani ham ingliz tilida chaqiradi. Buvisini, bobosini, ukasini, hatto ukasini ham bebiyga murojaat qiladi. O'zbek tiliga o'rgata olmayapman o'g'lim. Bu masalada yordam bersangiz. O'zbekchani lekin juda ham yaxshi tushunadi, aqlli. Lekin juda ham qaysa har qanaqa nimasiga erishadigan narsasi yig'laverish. Mana misol uchun ona degan sim aytadi, lekin birpas turib mami deb chaqiradi, otasini papi deb chaqiradi. U sizni yakalayapti sizni. Rahmat savolingiz uchun. 3 yosh atrofida bolada hissiy krizis kuzatiladi. Yoki 3 yoshdan avvalroq, yoki 3 yoshdan keyinroq kuzatiladi. Bu bir sabab farzandni bunaqa o'zini tutishga. Ikkinchi sabab telefonlar, gadjetlarni farzandga erta bolalik davrida tanishtirilgani, taqdim etilgani. Bu narsa ham albatta asab tizimiga bosim beradi, o'zini negativ ta'sirini ko'rsatadi. Va bundan tashqari albatta bizi oilaviy muhitda farzandga munosabatda qachonki uni yig'lab erishayotgan, qo'yayotgan talablarni bajarar ekanmiz, demakki bola bu instrumentdan foydalanishda davom etadi. Bu yerda men sizga sabr bilan va ishchillik bilan yondashishni maslahat beraman va doimo masalan men o'zim ham kichkina farzandim 5 yosh masalan deylik o'tgan yil yoki 3 yoshida bunaqa vaziyatlar bo'lib turardi bir-bir va men doim farzandlarimga tushuntiraman. Yig'lab istaganimizga erisha olmaymiz. Ya'ni qilaman, beraman deb turgan narsamni ham yig'lashni boshlasa men bermayman. Chalg'itaman va keyinroq mana shu narsani tushuntiraman. Yig'lab istaganimizga erishmaymiz. Bu juda yaxshi narsa. Bolaga bu ustanovka qolishi kerak. Toki katta hayotida ham injiqlik qilib erishaman emas, balki harakat qilib erishadigan shaxslarni ulg'aytirishga harakat qilamiz. Shunda bu narsani imkoniyati bo'ladi. Demakki, sabr, ishchillik va mana shu oltin qoida. Yig'lab istaganingga erisha olmaysan va eng asosiysi sizni oilada barcha ya'ni ota, doda, nima buvi, bobojonlar ham qo'llab-quvvatlashi kerak. Agarda oilada kimdir yo'q, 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 mayli yig'latma, mayli qilib bera qolgin deb turadigan bo'lsa, bu hech qanaqa instrument, hech qanaqa psixolog sizga yordam bera olmaydi. Hamma birlashadigan bo'lsa, ana o'shanda butun sistema men o'zim bolaligimni ko'p eslayman va mana psixolog sifatida bolalar bilan ishlab, ota-onalar bilan ishlab, ota-onam hattoki bir-biri bilan tortishib turgan bo'lsa ham, tarbiya masalalarida doimo bir yoqadan bosh chiqarishardi. Va biz qanaqadir xato qilgan holatimizda oyimiz koyayotgan bo'lsa, otamiz tarafimizni olmasliklarini biz bilardik va o'sha taqdirni qabul qilib, biz o'sha xatoyimizni qayta takrorlamaslik, ya'ni bu darsni biz o'rganar edik. Ikkinchi odam oilada yana bir avtoritet, narigi insonni tarbiya qilishga harakat qilayotgan insonning fikrlarini rad etib, bolani nima xavfsiz holatga keltirib turar ekan, bolani tarbiya jarayoniga xalaq beradi bu narsa. Shu uchun ishchillik, sabr va mana shu aytgan oddiy oltin qoidamni yo'lga solasiz va telefonlardan menimcha hozir o'zi uzoqroq tutyaptilar, uzoqroq tutaverasiz. Rahmat tavsiyalaringiz uchun. Azizlar, biz sizga kerakli, foydali bo'lishi mumkin bo'lgan mahsulot, xizmatlar reklamasiga navbat beramiz. Undan keyin yana jonli muloqotimizda davom etamiz. Azizlar, siz Toshkent telekanalida Taskin teleloyihasini tomosha qilyapsiz. Jonli efirda biz bilan bog'lanish va malakali psixologdan munosib tavsiyalarga ega bo'lish uchun ekraningizda paydo bo'lgan telefon raqamiga qo'ng'iroq qiling va biz bilan bog'laning. Dasturimizni yana bir qo'ng'iroq bilan davom ettirsak, ko'raylikchi, ularning masalalari nima xususda ekan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, qo'yadi-ku. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Xuriyat opa, menda ikkita farzandim bor. Savolim shundan iboratki, xo'jayinimning farzandimiz psixologiyasi juda ham yaxshi tushunadi. Yoshligidan boshlab hozirgi vaqtgacha 12 yosh o'g'lim.
Bollarım sözsüz otası bir saat çalışırdı. Ama esas reçelliyim ben. İma şunu bilirsin, bolla otaki başkaca muamele kılışırdı. Menge başkaca muamele kılışırdı. Ben etkilerim için çıkıyordum. Hiç büyüksem incüyle kılardı. İli kanak etkilerim için. Uzun başkaca da. İma işler yarayanı da şu narsanı, şunu bilirsin. Çok kuruyordukla bize buruladan, çalışan kaynana, eğer fazlatladan, kendisiyle kıdırsımız. O'zbekchilik mentaliteti bor-da, odam o'zi nima atrofdan kamchilik qidiradi. Men shuni bildim, angladim. Mani yoshligim tog'amnikida katta bo'lganman. Keyin shunaqa bo'lganlar, o'zimiz ziyoli oilada katta bo'lganmiz. Onam unaqa baqirib gapiradigan ayol bo'lmaganlar. Ammo farzandlarim bilmagan holatda ularni berkitib gapiraman o'zim ongsiz ravishda. Ish buyurganimda ham oddiy gapirishim ham qo'pol muomalam. İma şuna, Hürriyet'e pasavalım şuna ibaret ki, ben şu hatalarımı şuna diyetip ayladım ki, lekin vaziyet bunaka uzgarmayacağım. Çınarlı, savol versem boladı mı olagi? Albatta. Karin, turmuş ortağız farzantlarını aldı da sizge kanaka münasibat kıladılar? Yaxşı, hürmatımı koyup kıladılar. Aha, yaxşı buldu. Rahmat kotakon, vaziyet iş çınarlı, hızlı cevap verişe hareket kıraman. Demak, savol berib o'zlari ham javobini aytib turibdilar. Hali aytganimdek, bizni hozirgi farzandlarimiz o'zini shaxsiy chegaralarini juda yaxshi bilishadi va qadrini ham yaxshi bilishadi. Ya'ni farzandga ekologik tarbiya munosabatlarini, o'sha instrumentlarni qo'llagan ota bilan yaxshi munosabatda, onaga esa quloq solinmayapti. Demakki, farq bor. Va bu yerga yon bosilyapti, to'g'rimi? Bunaqa hollarda yaxshi tarafi bu vaziyatni, plus tarafi bu onani anglashi, mana shu vaziyatni ko'ra olayotgani, ya'ni balki mendadir xato degan narsa. Albatta, bunday holatlarni kuzatadigan bo'lsangiz, farzandlaringiz haqiqatdan sizga munosabatidan qoniqmasangiz, demakki, ilm olish va o'zingizni tayanch hissingizni kuchaytirish vaqti keldi degani. Qanchaki biz inson sifatida o'zimizga ishonsak, atrofdagi insonlarni qabul qilishlikda, o'tmishdan qandaydir kechirmagan vaziyatlarimizni albatta ustida ishlab, ularni barchasini kechirgan va har birida xayrli mohiyat ko'ra oladigan holatga keladigan bo'lsak, ana o'shanda biz o'sha insonlarni xatolarini takrorlamaymiz. Masalan, bular hozir tog'amni ayollari, kenayim deb gapiryaptilar. Balki ulardan o'sha vaqt xafa bo'lgan bo'lishlari mumkin. Demakki, u inson ham ojiz bir banda, o'sha vaqt boshqacha o'zlarini tuta olmaganlar va bu narsani ongli ravishda siz hozir tushunishingiz kerak va sekin astalik bilan buni tushunganingizdan keyin bu sizni ongingizdan ongi ostingizga singishni boshlaydi va keyin sizni xulq patrnlaringizda namoyon bo'lishni boshlaydi. O'zingizga sabrli bo'ling. Albatta vaqtida dam oling. Hayotingiz faqatgina albatta farzand va oila ayol kishi uchun juda ham muhim, lekin faqatgina ayolning hayotida oila va farzandlar bo'lib qolishi kerak emas. Biz to'laqonli, chiroyli hayot bilan yashashimiz kerak. Ham fikr bo'la oladigan, dunyo qarashi keng, ongi yuqori bo'lgan insonlar bilan ham suhbat bo'ling. Fikrini oling. Hayotingizga maqsadlar qo'ying. Chiroyli maqsadlarga, niyatlarga erishib, o'zingizdan mamnun bo'lib yashaydigan bo'lsangiz, ana unda rivojlanishingiz ham, farzandingizga bog'liq bo'lgan masalalar hal bo'lishi ham tezlashadi. Chunki juda ko'p vaziyatlarda bizni tarbiya jarayonimizda va bizni mentalitetimizda gapiriladiki, ayol kishi farzand tarbiya qilsa bo'ldi. Xo'p, o'sha farzandni tarbiya qilish uchun ham ayolga qanchadan qancha ilm kerak va bugungi farzandlarni tarbiya qilish uchun ayol kishiga, ayolga ham, onaga ham, otaga juda ham kuchli ishonch kerak. Hozirgi farzandlarga boshqachasiga ta'sir qilib bo'lmayapti va o'sha munosabat instrumentlari ko'nikmalar kerak. Tarbiyaga tegishli bo'lgan kitoblar o'qishingiz mumkin. O'zingizdan balki qoniqmayotgan holatlaringiz bo'lsa, ularni ustida ishlashingiz kerak. Bu o'shanda sekin-astalik bilan bu vaziyat hal bo'ladi.
Rahmat javobingiz uchun. Bizda yana bir savol bor. Aniqrog'i o'sha ijtimoiy tarmoqlardagi sahifamizga yo'llangan. Men juda ta'sirchan va ko'ngilchanman deyilyapti. Boshqalarni ko'ngliga qarayman deb ko'pincha o'zimga ham ziyon qilib qo'yapman. O'z istaklarimni chetga surishimga to'g'ri keladi. Bunda qanday tavsiya bera olasiz? Bilasizmi, hattoki mana shunday holatlar ham bolalikdan shakllanadi. Biz farzandlarimizga berayotgan tarbiya va ularda shakllantirayotgan birlamchi ishonchlar ularning butun hayotiga ta'sir qiladi. Va mana shaxsan sizni mana shu shaxsiyatingizdagi shu jihat ham bolaligingizda shakllangan. Ota-onani mehri bola uchun xuddi havo kabi muhim. Va ba'zi bolalar, ba'zi sharoitlar ta'sirida ota-onani mehrini olishni yagona yo'li ularni ko'nglini olish va ota-ona eng muhim inson bo'lar ekan, ular ulg'ayishi sari boshqalarga ham xuddi shu munosabat ko'chishini boshlaydi. Ya'ni endi faqatgina ota-ona emas, qarindoshlar, yaqinlar, do'stlar, hamkasblar va hokazo. Va eng asosiy narsa siz anglashingiz kerak nimaga bog'liq ekanligi. Bolalikda qanday holat bo'lgan, qanday munosabat ko'rgansizki, sizda mana shu tushuncha shakllangan. Lekin aslida har bir inson yaratgan oldida ham, qonun oldida ham teng huquqli va teng qadrli. Demakki, u insonlarda bor hissiyot sizda ham bor. O insonlarda bor chegara sizda ham bor va yo'q deb xafa qilaman deb o'ylaydigan insonlarga bir tavsiya bergim keladi. Yo'q degan narsaga xafa bo'ladigan insonlar bu bola pozitsiyasida bo'lgan insonlar. Yetuk inson pozitsiyasida bo'lgan inson sizni rad javobingizga, ya'ni sizga mos bo'lmagan holda rad qilgan holatingizda hech qachon sizdan xafa bo'lmaydi. Demakki, bola pozitsiyasida bo'lgan insonlarning rivojlanishi uchun ham siz yo'q deyishni ham o'rganishingiz kerak, o'zingizni, chegaralaringizni joyida shakllantirishni ham o'rganishingiz kerak. Ko'ngilchanligingizni nafaqat boshqalarga, balki o'zingizga ham yo'naltiring, o'zingizni hurmat qiling, o'zingizni qadringizni biling. Ana o'shanda atrofdagi insonlar ham sizni chegarangizni buzishni bas qilishadi. Rahmat javobingiz uchun. Bizda yana bir qo'ng'iroq bor. Ular bilan ham bog'lanamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mani savolim bor edi. Men nevaram 3 yarim yosh. Faqat ingliz tilida gapiradi. Men uni ingliz tilida gapirganini yonidagi bog'chada tarbiyachisidan bilib qoldim. Nevarangiz to'liq ingliz tilida gapiryapti. Faqat sizlar tushunmayapsizlar dedi. O'zbekcha umuman gapirmaydi. Oyi, ada umuman unaqa sizdan gapirmaydi. Hamma gapi faqat ingliz tilida. O'zimizni xatomizni bilamiz. Yoshligidan kichkinaligidan ko'p telefon berganmiz, ingliz tilida musulmonlarni ko'rgan. Aybimizni bilamiz. Nima qilsak endi o'zbek tilida gapiradi bolamiz. Navaram. Endi ingliz tilini o'rganasiz. Oilaviy. Yaxshi, rahmat savolingiz uchun. Sabab bor, natija bor. To'g'rimi? Endi sekin-astalik bilan o'zimizni ona tilimizni o'rganish uchun ona tilda bola bilan muloqot, bolani oldida ona tilida muloqot o'ylaymanki, bu narsa oilada bor va ona tilida televideniye va boshqa ma'lumot, ya'ni ommaviy axborot vositalaridan kelayotgan ma'lumotlar o'sha tilga o'tkazilishi kerak va albatta sabr bilan. Butunlay hozir ingliz tilini hayotidan chiqarib, faqatgina o'zbek tiliga solib qo'yadigan bo'lsangiz, endigina nutqi shakllanayotgan bola uchun bu stress holati bo'ladi va bola umuman gapirmay qo'yishi ham mumkin. Shu uchun bu yerda jizzakilik qilmaymiz va sabrsizlik qilmaymiz. Sekin-astalik bilan 80ga 20, keyin 40ga 60, mana shunday holatda ona tilidagi ma'lumotni ko'paytirib, ingliz tilidagi ma'lumotni sal kamaytirib boramiz. Lekin o'ylaymanki, umuman olib tashlash kerak emas, chunki ingliz tilini ham bilgani bugungi dunyoda bir chiroyli imkoniyatlardan biri, to'g'rimi? Mana shunday. Hech qanaqa buni qo'rqinchli tarafi yo'q. Shunchaki mana shunday vaziyat kelib chiqqan. Albatta, bu vaziyatdan chiroyli chiqib keta olasiz. Rahmat tavsiyangiz uchun. Yana bir savolim bor sizga. Aniqrog'i yurtdoshlarimizdan biri tomonidan yo'llangan savol. Turmush o'rtog'im juda jizzakilar va ularni shu jizzakiliklari bizga oila a'zolariga katta salbiy ta'sir qilyapti. Ularga qanday bir tavsiyalar bera olasiz? Jizzakilikni yengish
yoki umuman yo'qqa chiqarish o'zi mumkinmi? Endi jizzakilikni sababi bu insonning tug'ma temperamenti bo'lishi ham mumkin, tabiatining bir qismi. Masalan, biz bilamiz 4 turli temperament bor va xoleriklar o'zi asli miya tuzilishida, asab tizimida ularda tezlashish tezroq va tormizlashish funksiyasi sekinroq. Ya'ni ular juda olov bo'lib yonishadi va keyin sekinroq to'xtashadi. Ya'ni jizzaki insonlar ko'pincha xolerik insonlar bo'lishadi. Va bundan tashqari o'sha bolalikdan olingan ma'lum bir travmalar, hissiy jarohatlar bular ham insonning shaxsiyatiga mana shunday holda ta'sir qilgan bo'lishi mumkin. Ya'ni biz sababini aniq bilsak, u yerda maslahat berishimiz osonroq bo'ladi. Bunday vaziyatda ayni sizga tavsiya bergan bo'lardimki, nimaga biz shunday siz shunday inson bilan bir tizimga tushdingiz? Mana shu tizimda siz nimani o'rganishingiz kerak va o'zingizda qanday jihatlarni shakllantirishingiz kerak? Bu ham juda ham muhim savol. Chunki turmush bizni eng katta o'sish maktabimiz va shu inson bilan sizni taqdir birlashtirdimi? Demakki, mana shu inson bilan siz rivojlanib qandaydir anglashlar olishingiz kerak. Balki ularni hissiy jarohatlarini anglab ularga malham bo'larsiz. Har bir insonni ma'lum bir hissiy jarohatlari bor va yonidagi turmush o'rtog'i o'sha jarohatlarni anglab ularga malham bo'la olsa, ana unda baxtli oila qura olamiz. Agarda bu ularni tabiatini bir qismi bo'ladigan bo'lsa, endi yoshlarni so'ramadim. Lekin astalik bilan vaqt o'tishi bilan baribir inson ham yumshaydi, sekinlashadi va hokazo. Lekin bu tabiat emas, balki shu bolalikdagi hissiy jarohatlarni bir ta'siri, asorati bo'ladigan bo'lsa, u holda albatta mutaxassislarga murojaat qilishlari, bu vaziyatni chuqurroq o'rganib ularga to'g'ridan-to'g'ri aynan shu vaziyat bilan ishlashga yordam berishligiga imkon yaratish va o'zingiz ham kuzatuvchanligingizni bir muncha oshirishingizga maslahat beraman. Bilasizmi, biz insonlar doimo xuddi detektiv kabi farzandlarimizni va yaqin insonlarimizni kuzatishimiz kerak. Ularni xulq-atvorini ostida asl qanday sabab yotibdi? Biz juda ko'p vaziyatlarda erim jahildor, qaynonam mana bunday, yana kimdir mana bunaqa deya o'sha insonlarni xulqidan xafa bo'lamiz, aziyat chekamiz. Lekin har bir insonni xulq-atvorini ostida ma'lum bir sabab bor. Bu bir muhofaza funksiyasi bo'lishi mumkin. Bu u insonni o'sha jarohatlarni asorati bo'lishi mumkin. Ya'ni u narsani siz bilganingizdan keyin ularni xulqiga hozirginaqa o'tkir reaksiya qilmaysiz. Hozirginaqa sizga og'riqli ta'sir qilmaydi va farzandlarga ham tushuntirish berish sizga oson bo'ladi. Biz doim bunaqa hollarda farzandga otani qanday ko'rsatish onaga juda kuchli bog'liq. Ya'ni otani yomon roliga solib qo'yish ham, zolim roliga solib qo'yish ham onani qo'lida va bag'ri keng, mehribon inson roliga obraziga solish ham onani qo'lida. Shuning uchun otangni deylik, mana shunday tabiatida shunaqa bir jihatlari bor, lekin shunga qaramasdan ular sizlarni juda ham yaxshi ko'radi. Bu narsa hammasi sizlarga befarq emasliklaridan degan ma'noda, ya'ni turmush o'rtog'imiz bilan ham, farzandimiz bilan ham parallel ishlaymiz. Bu uchun esa ayol kishiga juda ham ko'p sabr va energiya kerak. Vaqtida dam oling, sabrli bo'ling, o'zingizni bu ishlardan, bu mavzulardan chalg'iting. Hayotingizni mazmunli, yanada mazmunliroq qilishga harakat qiling. Rahmat sizga tavsiyalaringiz uchun. Bilasizmi, hozir 1 soatga yaqin o'sha davom etgan efir qanday o'tib ketganini shaxsan men bilmay qoldim. Chunki chindan foydali tavsiyalar, ayniqsa ota-onalarga qaratilgan, aniq yo'naltirilgan to'g'ri maslahatlar berildi siz tomoningizdan va buning uchun sizga minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Azizlar, afsuski vaqt taqozosi tufayli jonli efirimizga shu yerda yakun yasashga to'g'ri keladi. Siz bilan esa kelasi payshanbaga qadar sog'lik, omonlikda, yaxshi, pozitiv kayfiyatda, aniq savollar bilan yuzlashguncha xayrlashib qolamiz. Tavsiyalaringiz bo'lsa, marhamat. Bugun oila va farzandlar haqida ko'proq gaplashdik. Bugungi zamonaviy ota-onalarga birdan bir maslahatim: farzandingizni shaxsiyatini shartsiz qabul qiling, uni boricha qabul qiling, boricha unga cheksiz mehringizni ifoda eting. Yaqinda bir treningda ishtirok etganimda chiroyli bir
gap eşitdim ve bana şu fikirni yetkazmoqchiman. Farzandni tug'ilganidan to ulg'ayguniga kadar yaratganning mehrini unga sezdirib turadigan vosita bu ota-ona ekan. Mana shu mehrni bera olar ekanmiz, farzandimiz o'ziga tayana oladigan, sog'lom o'ziga beradigan bahosi, chiroyli o'sha hissiy salomatlik bilan ulg'ayadi va u bu narsa uni kelajakda baxtli va muvaffaqiyatli bo'lishiga zamin yaratadi. Demakki, bizi farzandga bera oladigan eng katta yordamimiz bu unga beradigan mehrimiz va undan keyin o'sha chiroyli tarbiya muloqot instrumentlari tarbiya ilmi ekan. Hammangizga farzand tarbiyasi jarayonida sabr, ilm va cheksiz mehr tilayman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kelasi efirga qadar xayr.